Bugungi наказание shiringa achchiq, juda achchiq bo'ladi. Ey, kamroq soling. Bo'ldi. O'tgan safar сырный соус yozishgan garchisiga. Bu safar meni ko'rib qo'yinglar. Qani, o'yinni boshladik, birinchi o'zim boshlab beraman. Hoppa. Yashil. Kim ko'p tushirsa, o'sha yutadi. Оранжевый. Hozir O'zi bizdan ketamiz. achchig'i hidi chiqyapti. Lekin rostdan hidi chiqyapti. Voy, tushmadi. Yaxshi. Оранжевый. Vashini olaman. Uchtami? Ikki dona tiy. O, manga yetib olding, man oshib ketdingman. Оранжевый. Ha, qara. Nechta tushishini. Voy. Voy. Оранжевый. Voy, shu ko'kka olaman, qarab. Voy. Voy. Topmay. Mayli, mana buni mayli hisoblas. Qo'y, yerga bilan tushganlar hisob. Bitta. Agar оранжевый tushsa. Ko'k tushsa. Tashlab qo'yding. O, hammasi chiqib keldi, hammasi chiqib keldi. Наказание time. Special san uchun eringdan подарок. Oh, narsa. Yo'q, yo'q, oqqizorma u. Hani tez yorsang bilinmaydi. Mayli, bu uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Erkaklar поддержка qilib turish kerak baribir. O'zim achib ketdi. Aka, achchiq ekan. Ana, yig'ilib boradigan achchiq. Лайк и подписки.